Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizga sotuvga 4 balonli mini Labomizdan yetib keldi. Roshdan ko'rsatib, mana ichki salonlarini ko'rishlar mumkin. Motorning egasi, hurmatli obunachilar, 2000 vatli bo'ladi. To'rtta balon жидкость da ushlaydi. Akkumulyatori 6 ta, 66 amperlikdan bo'ladi. Bitta пылесос o'qlari ham buniki ko'padan. Mana 10 talik bo'ladi. Keyin borti 2 metrli bo'ladi, hurmatli obunachilar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Kimga shunaqangi mini Labo, Motorol, bunaqangi skuterlardan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, telefon qilsalaring, chiroyli narxlarda yetkazib olib borib beriladi, hurmatli obunachilar. Ichki salon qismlari, mana lyuklari ham bor. Orqaga, oldiga hamma narsasi чётко, дворник i nimalargacha bor. Pechkalarigacha bor, hurmatli obunachilar. Baloni mana жидкость li. To'rtta balon жидкость da ushlaydi. Mana ko'rinish qismlari mana. Akkumulyator 6 ta, 66 amperlik. Egasi 2000 vatlik. Motori ham 2000 vatlik. Ikkita ressor ustiga qo'shilgan, ikkita amortizator. Mana bu tomonda ham ikkita amortizatori bor. Arqa balon ham жидкость da ushlaydi. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, telefon qilsalaring, yetkazib olib boramiz. Narx qiziq bo'lsa, narxini kommentariyga plyus belgisini qoldirsalar ham o'zimiz javob beramiz.